Bu videoni Amerikada truck kompaniyasida yurgan tanishingizga jo'natib qo'ying, inshaalloh manfaatli bo'ladi. Turan Sales School shu vaqtga qadar ko'plab studentlarni o'qitib, ularga CDL olishga yordam bergan bo'lsa, bugungi kunda hali hech qaysi bir talaba pushaymon bo'ldim demagan. Endi faqat o'qitib qo'ymaymiz, ish bilan ham ta'minlab beramiz. Qaysi kompaniyaga kiray, aldab ketmaydimi, pulimni beradimi degan bosh og'riqlar tugadi. Shunchaki bizga yozasiz, bo'ldi, tamom. Bizda hamma qulayliklar bor. Amazon A Plus, ko'cha yuklari, company driver bo'lmoqchimisiz yoki lease'ga truck olib haydamoqchimisiz? Hattoki mana shu sezonda kamroq pulingiz bor, o'zingizni shaxsiy truckingizni olib turib, soqqani bosmoqchisiz. Uni ham iloji bor. Bizga kelasiz, kamroq down payment evaziga mana bu hozir mana bu ko'rib turgan trucklaringizni kamroq down payment evaziga bo'lib-bo'lib to'lab berishga ham olishingiz mumkin. Trucklarimiz hammasi нормальный состояние da, ko'rib turganlaringizdek, hammasida APUlari bor и kiyik uralarigacha bor. Bu kiyik uralar yo'ldan chiqqan любой kiyigini qoqadi, ayab o'tirmaydi. Xo'p, bu trucklar hammasi ke, menimin, hozirgi sezonda soqqani q deb turibdi. Kelasi.